Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Abrorbek Raimov kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz 6 aprel sanasi bilan Toshkent Sergeli mashina bozoridan bo'ladi. Matiz narxlari bilan tanishtirib o'tamiz, do'stlar. Video boshidan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Birin ketin uzmasdan ko'rsatib ketaveramiz, do'stlar. Assalomu alaykum. Matiz kimdan aka? Sizdanmi? Aka, YouTube'ga ko'rsatsak bo'ladimi? Yo'q, ko'pchilik yo'q deyishyapti. Sababi sotkilari kelishmayapti menimcha. Assalomu alaykum. Sizdanmi, aka? YouTube'ga ko'rsatsak bo'ladimi? Bo'ladi. Yili 2016 mi? 16, мокрый asfalt rangida Matiz Best, to'rt поршень li motor, metan gazlarimiz bor, do'stlar. Balonlarimiz holati ham yaxshi turibdi. Чехол poliklarimiz bor. Ko'rishinglar mumkin. Monitorlar qo'yib qo'yilgan, deflektorlar, salonimizni oq tomonlari. Mana потолок ni ham ko'rishinglar mumkin. Aka, краска si qanday edi buni? Ikkita крыло da bor, aka. Ikkita крыло da bor, ikkita oldi крыло da. Ha, ikkita oldi. Qolgan joylari tozami, aka? 65 talik metan qo'yilgan. Narxini qancha deyapsiz, aka? 4200 so'rabman. 4200, kami bor. Ha, gaplashamiz. Пробег i qancha bo'ldi? 200 dan oshgan пробег i. Ikki круг dan o'tgan. Faqat naqdmi yo varianti ham bo'ladimi, aka? Faqat naqd. Faqat naqdga chiqadi. Telefon nomeringiz? 250 230 12 44. 50 230 12 44. 12 44. Да. Rahmat, aka. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilib, savdolashib, aloqaga chiqib qolaveramiz. Hop, Matizlar ko'p, do'stlar. Endi ko'pchilik yo video kerak emas, tugun sugum deyishadi. Shu sababli ko'proq ko'rsatolmay qolamiz. Assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? YouTube'ga ko'rsatsak bo'ladimi? Bo'ladi. Yili 2011, uchinchi pozitsiyasi, do'stlar, uchinchi pozitsiya. To'rt поршень li motor, Best, metan gazlarimiz bor bunda ham. Balonlar yaxshi. Holati yaxshi. Aka, пробег qancha bo'ldi? 2,5? 3,5 narxi. Narxi 3,5 ming. Пробег i 320. 320 ming yurgan. Narxi 3,5 ming. Чехол larimiz bor. Motor ходовой ish yo'qmi, aka? Yo'q, ish yo'q, moy yemaydi. Moy yemaydi, motorlar yog' yemaydi. Motor ochilganmi, ochilmaganmi o'zi? Motor ochilmagan. Ochilmagan shu paytgacha. Xo'p, faqat naqdmi, aka, yo varianti bo'ladimi? Naqd faqat. Faqat naqdga. Telefon nomer qo'yamizmi, aka? Ha. Shu yozilgan, a? Rahmat, aka. Nomerlarini ko'rsatib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib qolaverasizlar, do'stlar. 91 165 18 87. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Rahmat, aka. 2009-yil, metallic цвет, Matiz Best, do'stlar, bu ham Best. To'rt поршень li motor, mashina benzinda. Краска qanday aka? Orqa крыло da пятно bor. Aha, qolgan joylar toza, orqa крыло da bor ekan пятно, do'stlar. 269 ming пробег bo'lgan. Mana salonimiz, ko'rishinglar mumkin. Mashinamiz. Aka, narxini qancha deyapsiz? 3600, yana kami bor. Faqat naqdmi yo variant kim chiqaraverasizmi, aka? Faqat naqdga. Telefon nomer qo'yamizmi? 91 91 286 60 60. 286 60 60, 286 60 60. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilib, savdolashib olsanglar bo'ladi, do'stlar, mana shu mashinamizni.